3000 dolar, 4000 dolar pul şunu kartamga soyup utkazib beraman. Men aka Alloh urib ketsin. O'zim e'tibor beringlar mana. Her hafta 10 kunda 4000 dolar, 30 milyon, 40 milyon şunu kartamga solaman. Hamma biladi. Şunu qarang, nogironlar shuni chiqaraman. Samarqand va Buxoro shuni ko'rsatdiman, kameranga ko'rsatib aka tashab beraman. Men yolg'on gapirmayman aka. Haftasiga 7000 dolar pul topaman. Donatorda o'zi ham bo'ladi. Donator bunaqa pul topa olmaydi. Menga podesha qilyapti. Men mana tepamda Alloh turibdi. 7000 bir oyda 35000 obshe TikTokdan tashqari obshe hisoblasak 40000 dollar pul topaman. 40000 dan mana yo'l turibdi aka. Kamida 15000 uchun ikkisidan yig'son qilaman aka. Pul yig'mayman aka, ishoning. Nima uchun haqiqatni gapirmaysizlar? Mana qarang. Men jinnilik qilaman, jinnilik qilgan pulimga xalqqa beraman. Men xizalalik qilyapmanmi, ko'tlik qilyapmanmi, zotta xalqqa ham beryapman. Nima uchun gapirmaysizlar? Men millat qilmayapman. Minnat qilmayapman aka. Xudo urib ketsin, minnat qilmayapman. Nima uchun shunaqa bizni xalq? Men haftasiga yana bir marta 10000 dollar pul ishlayman. Haftasiga menga 100-200 dollarlar necha berib yuboraman. Nima uchun? Menga beryaptimi shuni? Bo'ldi, yanvarga u narsadan kelishdik, kiyveramiz. Yanvarga tuyuk. Esting, yanvar 25 dekabr kuni, mana qarang, hozir shahardaman. Uni gaplashyapman. 200 xalta un, 200 ta 5 litrlik yo'q. 200 xalta shakar o'zimni qistamman, jinnilik qilib ishlagan pullarimga nima farqi bor? Meni pulimmi shu? Menga jinnilik qilgan pullarimni olib xalqqa tarqatamiz yangi tun. O'shani yoritib beringlar menga. Haqiqatni bo'lsa yoritib beringlar. Rashid, ben laz berdimi, tuybi dedimi, tuy. Agar to'yam qilaman, aka. Vuratlar bilan to'y qilaman, aka. Men to'y. Mani qarab tur, men lafzimga javob. Qilganman, men qilaman. Islom hozir meni men Rashid qilayotgan ehsonlaringdan Alloh rozi bo'lsin. Nima uchun shuni gapni chiqmaysizlar? Sizlarga savol. Rashid shu jinnilik bilan shuni qil. Faqat yomon taraf, bulat yomon ta. Aka, sizga ham beraman 200 dollar. Eshit, mana gapirding. Eshit endi. Yaxshilab eshit. Faqat bo'lma gapdi. Bo'lmadiga bu sen ham bo'lma. Boya aytganda Alloh bilguvchi deyapsan. Meni haqqimmi, haqmanmi, nohaqmanmi Alloh bilguvchi deyapsan. Endi Alloh qalbimizda